Men o'zimni yana bir bor tanishtiraman. Muhsinxon Muhammedov shu 2020 yildan beri shu kambag'allikni qisqartirish masalalari va to'plangan shu jahon tajribasi bo'yicha o'zim tadqiqot qilaman, maqolalar yozaman, takliflar ishlab chiqamiz. Mana hozir men ko'rsatmoqchi bo'lganim, mana hozir ekranda ko'rinyaptimi yo'qmi? Uzr, orqa fonimni hozir nima qilishga to'g'ri keladi. Hozir bir minut. Mana iqtisodiy sharh jurnali chiqaramiz. Mana bu 6-chi nomeri kambag'allikni qisqartirish o'zbek modeliga bag'ishlangan. Keyin mana uni qolgan sonlari ham bor. Ko'rinyaptimi? Uzr. Ehtiyojmand aholini ijtimoiy himoya qilish masalalari, mana rus tilida ham chiqaramiz. Ekonomiska obozrenie jurnalimiz bor. Gumanistik izmerenie sotsialni politiki. Mana 4-chi soni ham bor. Bu yerda ko'proq mahallabay ishlash tizimiga ham bag'ishlangan. Ya'ni biz doim shunaqa tadqiqotlarni amalga oshiramiz. May oyida biz Garvard Universitetini kambag'allikka qarshi kurashish laboratoriyasi vakillari bilan uchrashgandik. Ular O'zbekistonga tashrif buyurishgan. Aytib o'tishim kerak, bu laboratoriyani asoschilari, mana men fonga qo'ydim. 2019 yil shu kambag'allikka qarshi kurashish bo'yicha qilingan tadqiqotlarini natijasida Nobel mukofoti sovrindori bo'lishgan Abhijit Banerjee va Esther Duflo, ular shu o'sha mashhur kitobni yozishgan, kambag'allik iqtisodiyoti degan, va asosiy materiallarimiz shu kitob asosida tayyorlangan. Eng oxirgi mana natijalar, shu sohadagi xalqaro tajriba, o'sha eng yetakchi aqliy markazlarda shu jahon darajasida kambag'allikni qisqartirish bo'yicha to'plangan natijalarini, tadqiqotlarini o'zbek tilida birinchi marta taqdimoti o'tkazyapmiz. Bundan oldin 2020 yil Toshkent viloyatini Bulka va Chinoz tumanlarida ham o'tkazganmiz shunaqa bir yig'ilishlarni, lekin u paytda hali o'sha oxirgi mana shu sohadagi eng oxirgi ma'lumotlar hali qo'limizda bo'lmagan. Hozirgi mana seminar bu birinchi marta O'zbekistonda menimcha shu kambag'allikni qisqartirishda eng asosiy yo'nalishlarni qamrab oldik va 6 ta mavzuga bo'ldik. Eng asosiylari o'zi boshida 9 ta mavzuga bo'lingan edi. Shuni bugungi qismi ko'proq tanishuv va bu sohada O'zbekistonda ahvol qanday, O'zbekistonda kambag'allikni qisqartirish bo'yicha davlat siyosati nisbatan yaqinda e'lon qilindi. 2020 yildan boshlab bu bo'yicha mana islohotlar amalga oshirilyapti desak o'rganishlar, lekin hali juda ko'p tadqiqotlar, juda ko'p yechimlar, takliflar hali ko'zga ko'rinmayapti desam bo'ladi. Hali ishlab chiqilmagan. Mana kambag'allik strategiyasi, uzoq muddatli kambag'allik strategiyasi ishlab chiqilgan, lekin hali imzolanish arafasida. Va bu bo'yicha eng asosiy qismi aytaylik, nodavlat notijorat tashkilotlari, jamoatchilik, davlatdan tashqari ularning roli qanday bo'lishi kerak degan masalani masalan men ham o'zim uchun juda qiziqarli deb hisoblayman. Bu borada balki yangi yana tadqiqotlar qilarmiz, balki shu ijtimoiy tadbirkorlik bo'yicha uni kambag'allikni qisqartirishdagi roli bo'yicha ham qo'shimcha bir o'rganishlar qilarmiz. Men boya aytmoqchi edim, mikrofonim o'chgan ekan, Gulzira opa bilan Gulnor opalarga men o'zim o'tgan yili bir oydan ziyod vaqt Surxondaryo viloyatida bo'lganman, Oltinsoy, Sho'rchi tumanlarida, Denovda ham bo'lganman. Termiz Termiz shahrida ham ishlaganmiz. U yerdagi o'sha
ahvolni o'z ko'zim bilan ko'rib kelganman. Haqiqatda boshqa hududlarga o'xshamaydigan. Masalan, Oltinsoyda yo'l masalasi juda katta masala. Bitta qishloqdan ikkinchi qishloqqa o'tish uchun 10-15 kilometrlab aylanib kelishga to'g'ri keladi ba'zida. Va mehnat kuchi ko'p bo'lishiga qaramasdan aholi sog'lig'i, bilimi, har taraflama jismoniy jihatdan muammosi bo'lmasa ham o'sha daromad topish uzoqligi, o'sha yo'l masalalari, mehnat bozorida yollanma ishchilarni narxi pastligi, doimiy daromad yo'qligi ba'zida qiyin ahvolga soladi, lekin ko'p joylarda ekologiya nuqtai nazaridan yer ko'pligi, imkoniyatlar borligi ham ijobiy holatlari ham bor. Shu nuqtai nazardan har bir hududni, har bir viloyatni, har bir tumanni, kerak bo'lsa har bir oilani o'ziga yarasha o'sha kamchiliklari bor, o'ziga yarasha yutuqlari bor. Uni O'zbekistonda hali keng qamrovli o'rganilmaganda endi harakatlar bo'lyapti. Mana biz ham harakat qilyapmiz, o'sha hokim yordamchilari yordamida ularda shu mahalla, onlayn mahalla degan platformaga hozir hamma hududdagi mahallabay kim ishsiz, kim masalan sog'lig'i yo'q, kim masalan bilimi yo'q, kim masalan sharoiti yo'q, masalan kredit olishga yoki boshqa narsa qilishga kimga qanaqa yordam kerak. Endi bu sohaga kirishib boryapmiz. Endi sizlar ko'proq nodavlat notijorat tashkilotlari bevosita aholi bilan ishlaysizlar, ko'zlaringiz bilan ko'rasizlar. Har bir keysni ichiga kirasizlar, har bir inson taqdirini o'rganasizlar, izlanasizlar. Shu nuqtai nazardan mana bugungi seminarimizda, keyingi seminarlarimizda yanada sizlarga ko'proq foydali bo'lish nuqtai nazaridan aniq faktlar yoki aniq tajribalar, aniq keyslar deydi, misollar ko'rinishida olib borish uchun ko'proq bugun shu kirish ma'ruzasini o'zim uchun sizlar bilan tanishish va keyingi ma'ruzalarga sizlarni nima kutyapsizlar, qanday qilib o'tkazishim kerak, qaysi materiallar ko'proq qiziqarli bo'ladi. Chunki men o'zim endi nima deydi, ilmiy sohadanman. Ilmiy sohada bemalol gaplashish mumkin, lekin har bir keysga kelganda, har bir nima deydi, har bir insonni o'sha taqdiriga kelganda bu yerda umumiy gap bilan, ilmiy gap bilan bir narsa aytish qiyin bo'ladi. Bu yerda shu biz olimlar o'sha davlatlar darajasida yoki hukumat nuqtalaridan qaysi sohaga qancha investitsiya kiritilganligi yoki qanaqa ijtimoiy yordam tizimlari yo'lga qo'yilganligi yillar davomida qanchalik ijobiy o'zgarish qilgan nuqtai nazardan tadqiq qilamizda. Lekin har bir insonni yerdagi dardi, har bir insonni muammosi kelganda bu yerda oddiy shu nima deydi, hayotda o'sha erishilgan tajribalar, bilimlar, hayotiy bilimlar kerak bo'ladi. Endi mana ruxsat bersanglar bugungi ma'ruzamizni mana kambag'allik tushunchasidan savol qo'yganmiz. Kambag'allik tushunchasi, kambag'allikni kim qanday tushunadi va o'zlaringiz ham balki kambag'al bo'lgandirsizlar bir paytlar yoki hozir ham qaysidir kambag'allikni qaysidir bir tomonidan aziyat chekayotgandirsizlar. Masalan, Euronews yaqinda qo'ydi, hattoki Belgiyada yoki Germaniyada odamlar energiya yetishmovchiligi, o'sha energetik jihatdan kambag'allikka uchrayapti. Va mana o'zim qishloqda tug'ilib o'sganman, mani ota bobolarim shu urush davrida ocharchilik bo'lgan, kambag'allikda o'sdi. Uni bir qismini biz ham his qilganmiz, lekin keyinchalik nima deydi, o'sha davlat yaratgan ijtimoiy liftlar, ta'lim tizimi, masalan boshqa imkoniyatlardan unumli foydalanib, albatta raqobat bo'lgan, shu nuqtai nazardan mana sekin sekin rivojlanib boryapti. Lekin ko'pchilik davlatlarda, kambag'al davlatlarda, ayniqsa daromadi past davlatlarda, muttasil urush bo'lgan davlatlarda yoki ekologik jihatdan muammolari bo'lgan davlatlarda
bu avloddan avlodga o'tib keladigan muammo deb tushuniladi kambag'allik. Man O'zbekistonda buni mana o'sha JPALdan kelgan mutaxassislarim ta'kidlashdi. O'zbekistonda 99% odamni o'zini uy joyi bor. Va endi mana oxirgi 20-30 yilda aytaylik ekologik jihatdan ahvol yomonlashdi. Suv masalasi ayniqsa ko'p joyda juda dolzarb, ayniqsa mana Surxondaryoda ham yer bor, lekin suv yetishmaydi, ayniqsa ichimlik suvi yetishmaydi. Bu masala yildan yilga kuchayib boryapti. Suv bo'yicha nima deydi, bir yaxshi bir siyosat kerak, bunga yaxshi bir investitsiya kerak, odamlarimizni ham shunga o'rgatishimiz kerak. Ilgari suv bir boylik sifatida qaralmagan, u tejalmagan, bunga investitsiya kiritilmagan. Kimda bor, kimda yo'q. Kimdir ariqni boshida yashaydi, u o'ziga to'liq sug'oradi. Kimdir nima deydi, ko'chani oxirida turadi, ungacha yetib bormaydi. Tengsizlik yuzaga keladi. Yani resurslarni to'g'ri taqsimlanmaganligi o'zimizda boshlanadi, har bir ko'chada boshlanadi. Shunaqa muammolar endi yuzaga kelyapti. Energiya yetishmasligini ham kuzatdik. Ayniqsa qish oylarida yoki jazirama issiqda yoz oylarida albatta aholi oshib boryapti. Qo'shimcha har bir aholini, har bir xonadonni qo'shimcha uskunalari xarid qilinyapti. Konditsionerlar, xolodilniklar, televizorlar, elektromobillar ham ko'payyapti sekin-sekin va yangi sanoat korxonalari ham ishga tushyapti. Ular uchun ham energiya kerak. Endi bir varakayiga hamma birdaniga qo'shilganda albatta u eski tizimlar ular umuman boshqa davrda boshqa hisob-kitoblar bo'lgan, u asosiy u tizimlarni o'sha hisob-kitobini qilganlar, dizayn qilganlar, u eski sovet nima deydi standartlari o'zini tartib qoidalari bo'yicha qilingan. Endi hozir yangi O'zbekiston mana 35-36 million odam, yana oshib boryapmiz. Keyingi 5 yilda yana 3 millionga oshadi aholimiz. Sanoat korxonalarini ham oshib boryapmiz, ishchi joylarini ham oshiryapmiz. Ya'ni shu nuqtai nazaridan bu ikkinchi tomoni o'sha energetik kambag'allik xavfi yuzaga kelyapti. Nafaqat rivojlangan davlatlarda, o'zimizda ham. Va ikkinchi tomoni bu tashqi ta'sir. Tashqi ta'sir mana ko'rib turibsizlar, xalqaro darajada ham o'sha oziq-ovqat mahsulotlari inflyatsiyasi, energetika mahsulotlari inflyatsiyasi qanchalik dunyodagi eng birinchi ekonomika, Amerikaga ham, Yevropaga ham juda salbiy ta'sir qilyapti. Va mana shu haftada biz ko'rdik, o'sha retsessiya boshlanishi haqidagi nima deydi, ko'plab takliflar, ko'plab ommaviy axborot vositalari. Retsessiya degani shundayki, ish joylari ko'plab yo'qotiladi, ishsizlar ko'payadi, kambag'allik oshadi va iqtisodiyot o'zini oldingi holatida tiklay olmaydigan darajada bo'ladi. Shunaqa nazaridan bu o'zgarishlar ham rivojlanayotgan davlatlarga ko'proq salbiy ta'sirini qiladi, chunki nima deydi, asosiy raqobat bardosh kompaniyalar, ular hammasi rivojlangan davlatlarda, ular nima deydi, o'sha yirik ishlab chiqarishlarni o'zlarida tashkil qilgan, to'g'rimi? Rivojlanayotgan davlatlarda unday imkoniyat yo'q, ular ko'proq xomashyo sotishadi, ishchi kuchi sotishadi va uni narxi pasayadi va ularni o'sha ro'zg'origa, ularni daromadiga salbiy ta'sir qiladigan bir noxush oqibatlarni olib kelishi mumkin. Men kambag'allik tushunchasini yana bir marta man 3-4 kishidan so'ramoqchiman. Kambag'allarni qanday tasavvur qilasizlar? Ular sizning fikringizcha kambag'allar bu kim? Kimdan boshlaymiz? Assalomu alaykum, mumkinmi gapirsam? Assalomu alaykum. Bemalol. Aybga buyurmaysiz, telefonda mobil aloqa vositasi orqali kirganimga nima? Qo'l ko'tarish tugmachasini bosishga juda ko'p vaqt ketib Bemalol. qolyapti. Men ismim Vasila, Nurbek o'zingizni Vasila. tanishtirsangiz oldin. Da, Norbekova Vasila, Sirdaryo viloyatidanman. Istiqbolli avlod ijtimoiy axborot markazidan.
Hozir mana kambag'allik tushunchasi haqida aytdingiz, hozir endi sizniki to'liq ma'noda moddiy kambag'allik to'g'risida ketyapti-da, to'g'rimi? Yo, ma'naviy kambag'allik tushunchasi bo'yicha ham tushunganimizni gapirsak bo'ladimi? Bemalol, siz qanday o'zingizga kambag'allarni qanday tasavvur qilasiz? Ular kimlar? Jamiyatda ular qancha foiz? Siz nima deb o'ylaysiz? Kambag'al bu kim bugun? Kambag'al deganda meni o'zimda shaxsan ikki xil tushuncha bor. Bu moddiy qashshoqlik va ma'naviy qashshoqlik ma'nolarida to'g'risi tushunaman. Moddiy qashshoqlik o'sha aynan moddiy yetishmovchiligi bo'lgan, hozirgi kunni nimasi bilan aytganda, mana aholi bilan, benefitsiarlar bilan ishlaymiz. Har oylik daromadi jon boshiga 495 mingdan kam bo'lgan fuqarolarimizga nisbatan moddiy qashshoqlar desa bo'ladi. Chunki 495 mingdan kamlarga o'sha ijtimoiy nafaqa turlarimizda davlat tomonidan bepul amalga oshiriladi, o'sha 1 yil davomida to'lab beriladi va hokazo. Yana bu bilan yonma-yon ma'naviy qashshoqlik degan tushuncha ham bor-da. Ma'naviy qashshoqlik o'zi iqtisodiy qashshoqlikka nisbatan anchagina qo'rqsa bo'ladigan, jamiyatni xavfga soluvchi tushunchada. U bizni, ayniqsa bizni yurtimizda ma'naviy qashshoqlar juda ham ko'p deb o'ylayman. Mana hozirgi kunda o'zimiz aholi orasida yurganimizda, to'y tomoshaga, marakaga borganda, men sendan qolmayman, sendan nimam kam, qo'shnim undoq qipti degan nimalarga ergashish ham nima salbiy oqibat keltirib chiqaradigan xatti-harakatga ergashishni o'zi ham ma'naviy qashshoqlikni bir anaqasi deb o'ylayman. Turimi yoki shunga olib keladigan. Rahmat. Yana kimda qanaqa fikrlar? Yana chatda yozishgan, bu Qoraqalpog'istondan nogironlar assotsiatsiyasi assotsiatsiyasida Qoraqalpog'iston bo'ldimida Jaras Ganiyev. Kambag'allik bu shaxsning birinchi darajali ehtiyojini qondira olmaslik deb o'ylar ekanlar. Ularni tushunchalari. Ну, birinchi darajali ehtiyoji bu ovqat, boshpana, kiyim-kechak, gigiyena. Bir tarafdan to'g'ri, haqiqatan ham, lekin buni hammada har xil bo'ladi-da. U birinchi ehtiyoj deganda kimdir nonga to'yishi mumkin, kimdir boshqa yuqori nima deydi, qimmatroq mahsulotga. Shu bo'yicha endi to'g'ri, hali dunyoda universal o'lchov yo'q. Eng rivojlanayotgan davlatlarda bu kambag'allik darajasini kuniga 2 dollar, 2.15 dollar oldingi davrda 1.90 dollardan kam miqdorda bo'lsa, bu qashshoqlik deyilgan. Qashshoqlik bilan kambag'allikning o'rtasida juda katta farq bor. Qashshoq odam shu aytgandek qornini to'yg'iza olmaydi. Kambag'allik, kambag'allikni turi ko'p, uni o'lchovi ko'p. Ya'ni multidimensional poverty deydi inglizchasiga. Uni masalan boya aytganimdek, kimdadir hamma narsa bor, lekin aytaylik, gazga pul to'lamaydi. Kimdadir hamma narsa bor, aytaylik, deydi, dorisiga to'lamaydi. Shu bo'yicha biz yagona tarif bugun kunda faqat o'sha Birlashgan Millatlar tashkilotini bir ta'rifi bor. U juda keng olingan. Unga ba'zida nima deydi, oladigan bo'lsak, juda ko'p aholi qatlamlarini ham qisman kiritsa bo'ladi. Endi boya ma'naviy qashshoqlik to'g'risida ham gapirildi. Ma'naviy emas, bilim yetishmasligi yoki tarbiyani yetishmasligi degan bo'lardim. O'zbekistonda o'sha majburiy ta'limni borligi va ko'p yillar davlat bu sohaga investitsiya kiritganligi, xususan aytaylik, oldingi davrda 12 yillik majburiy ta'lim bo'lgan, hozir 11 yillik ta'lim va davlat haligacha katta yoshdagilarga ham kasb o'rgatish bo'yicha ko'plab o'sha o'quv kurslarini ham tashkil qilgan va buni moliyalashtiradi, ya'ni o'qituvchilarni pulini beradi, binoni saqlash xarajatlarini ko'taradi va mehnat qurollari bilan ta'minlaydi. Va bu nuqtadan nazardan O'zbekiston juda yuqori reytingda turadi. Ya'ni UNESCO reytingi bo'yicha menimcha birinchi 20-talikdan kam joyda emasmiz. Lekin uni samaradorligi nuqtadan nazardan to'g'ri. Joylarda muammolar bor. Yaqinda o'qituvchilarimizni baholash o'tkazilganda bu sir emas, xalq ta'limi vaziri ham o'zi chiqib aytdi. Ya'ni 510 ming nafar maktab o'qituvchisidan 58% deyarli 300 ming kishi o'zini fanidan o'zi qoniqarsiz baho. Bu
maktab bo'yicha yana keyingi darslarimizni ko'rib o'tamiz. U yerda kamchiliklar, uni nima qilish kerak, bu yerda jamoatchilikni o'rni, nodavlat notijoriy tashkilotlarini o'rni haqida to'xtalib o'taman. Hozirgi mana kambag'allik tushunchasini davom ettiradigan bo'lsak, kambag'allik bu insonning hayoti davomida tanlov va imkoniyatlarga ega bo'lmasligi, ya'ni mana tushib qolgan sharoitda mana bizda bo'ladi, juda og'ir ahvolda qolishadi ayollarimiz, ayniqsa qishloqlarda. O'zim ham ko'rganman, masalan, turmush o'rtog'i Rossiyaga ketadi. U ayol kishi o'sha erining oilasi bilan, farzandlari bilan pulsiz o'sha uyda, xonadonda, oilada qoladi. Ertadan kechgacha o'sha og'ir mehnat qiladi. Erkak kishini ham o'rniga ishlaydi, farzandlariga ham qaraydi, o'zini ham bir amallab turish kerak. Juda og'ir ahvolda qoladi. Shu hayotdan o'zga unga nima yo'q, tanlov yo'q, keta olmay qoladi. Buni endi ba'zi olimlar sir emas aytishganki, bu ijtimoiy qullik deyiladi. Boshqa davlatlarda ijtimoiy qullik deyiladi. Mana jamiyatda to'laqonli ishtirok etish uchun to'siqlarning mavjudligi, ya'ni jamiyatda o'sha kambag'allar deylik, barcha tadbirlarga ishtirok eta olmaydi, to'g'rimi? To'y hashamlarga borsa ham bir joyda chekada kamsinib o'tiradi. O'zini balki kiyim-kechagidan yoki umuman moddiy ahvolidan uyalib o'tiradi. Undan tashqari oilasini boqishi, kiyintirishi, ta'lim olishi yoki kasalxonada davolanishi, biror sohada faoliyat yuritishi yoki daromad olishga imkon beradigan mehnat bilan ta'minlash imkoniyatlari yetishmasligi hamda kredit olish imkoniyatining cheklanganligida namoyon bo'ladi. Ya'ni kambag'allarda mana shunaqa cheklovlar bo'lganda kambag'al deb tan olinadi. Shuningdek, kambag'allik bu insonlar uy xo'jaliklari va jamoalarning ijtimoiy jihatdan chegaralanganligi, xavf-xatarlar oldida chorasizligi hamda nochorligi, masalan aytaylik, tog'li hududda sel kelish xavfi bor. U shuni o'ylab, shuni nima deydi, bolalari bilan doim xavf ostida yashayotganini bilsa-da, boshqa yaxshiroq, xavfsizroq hududga ko'cha olmasligi, ko'chib keta olmasligi. Bu o'sha mana Birlashgan Millatlar Tashkilotini iqtisodiy komissiyasining kambag'allikni o'lchash bo'yicha qo'llanmasidan olingan ta'riflardan biri. Endi O'zbekistonda ham uni o'ziga xos xususiyatlari bor. Bizda iqtisodchilar tomonidan nima deydi, bir shunaqa qonuniyatlar o'rganilganki, ko'pgina omillar borki, duppa-durust odammi, kambag'al bo'lmagan oilani kambag'allikka tushirib qo'yadigan omillar. Biz buni o'sha kambag'allik qopqoni deb aytamizda. Kambag'allikni sabablari, kambag'allik qopqonini yana boshqa leksiyalarda, ma'ruzalarda ham batafsil nima qilamiz, chunki asosiy narsa shu. Biz doimo duch kelgan vaqtda o'sha kimdir bizga murojaat qilganda, kambag'allikka tushib qoldim, muammom bor deganda, o'sha kambag'allik qopqoniga tushib qolgan bo'ladi. Lekin shu bilan birga aytib o'tishim kerakki, xorijiy tadqiqotlarda ko'proq kambag'allikni otadan farzandga, ya'ni avloddan avlodga o'tadigan muammo sifatida ko'rishgan va bunda ham katta asoslar bor. Masalan, kambag'al odamlarni o'zi psixologik portreti qanaqa bo'ladi? E'tibor bergansizlarmi, kambag'allarda yana chuqur, mana shu kambag'allikdan chiqa olmaydigan, yaqindagina tushib qolgan emas, uzoq yillar avloddan avlodga o'sha kambag'allikda yashab o'rganib ko'nikib ketganlar bor-da. Ular bilan gaplashsangiz, o'zgacha olam, o'zgacha qadriyatlari, ba'zilari juda ham nima deydi, tarbiyali bo'lishadi, qanoatli bo'lishadi. O'sha asket degan tushuncha bo'ladi, ya'ni shu kamtarona hayotdan zavqlanadi, nima deydi, shukr qiladi shu hayotiga.
Çünkü unga boshqa narsa o'zga dunyo kerak emas, o'zga boylik kerak emas. Ular shu hayotini shunda ko'rishadi va shunda baxt topishadi. Boya denovlik opamiz aytdilar-ku, biz harakat qildik, lekin ayollarni o'zi uncha xohish istak bildirmadi. Shu jon jahdi bilan kirishmadi, boy bo'laman deb harakat qilmadi, pul topaman deb harakat qilmadi. Shu hayotdan o'zlari qoniqqan. Bizda ham mana shunaqa toifa odamlarimiz bor. Ular bilan nima qilish kerak? Ular endi aytaylik, davlat siyosati mana sekin-sekin aholi daromadini oshirib borish, farovonligini oshirish bo'ladigan bo'lsa, ularga ko'proq iqtisodchi emas, banker emas, hokimiyat emas, psixologlar, albatta sizlarga o'xshagan maslahatchilarning fikrlari kerak. Ya'ni odamda self discrimination deydi. O'zini o'zi imkoniyatlarini salbiy baholaydigan odatlari ko'p bo'ladi va doim nimadir bahona qilishadi. Men buni qiling desa, anu qilolmadi-ku. Yoki buni qiling desa, anunda o'xshamagandi-ku. U 10 tadan bittasi o'xshamagandir, 9 tasi o'xshagandir, lekin doim o'sha o'zini kuchiga ishonmaydi, o'zini aql idrokiga, omadiga ishonmaydi. Yana bir turi iste'dod yoki qobiliyat deymiz. Endi hayotda hamma ham qiziquvchan, bir narsani ko'p o'rganib, o'zini ishlab, bilimlarini yangilab, shu ozgina berilgan imkoniyatdan aytaylik, bitta kitobni o'qib, masalan, bitta ustozdan bitta maslahat olib, shu ishini zo'r qilib ketganlar juda kam bo'ladi. Juda kam demayman, bor unaqalar, lekin umumiy jihatdan kamroq. Va ularga biz maksimal ravishda davlat sotsial liftlar deyiladi G'arbda. Imkoniyatlar yaratish kerak-da, masalan, bepul kitob o'qish. Ko'p davlatlarda bepul kitob o'qishni ta'minlash juda katta davlat siyosatiga aylantirilgan. Bizda ham mana kutubxonalar bor, eskimi, yangimi, barcha kitoblar bor. Kitoblarni bepul elektron o'qish imkoniyatlari ham yaratilgan, hattoki kitobxonlik bo'yicha tanlovlar ham qilinadi va uni g'oliblariga, hatto men o'zim ham ko'rganman, to'g'ri hammaga emas, avtomobilgacha nimalar beriladi, ya'ni uni motivatsiyasi kerak-da. Kitob o'qiganiga maoshim berish, endi u kambag'allikdan chiqarish hisoblanmaydi, motivatsiyasini oshirish kerak-da. Keyin mana bo'ya Vasiliy aytdilar, menimcha axloqsizlik va ma'naviy buzuqlik. Afsuski bu illat kuchayib boryapti, ayniqsa yoshlarda. Yoshlarda o'sha men maktabda ham masalan ko'p tadqiqotlar qilganmiz. Maktabdagi muhitni buzilganligi keyinchalik yoshlarda hayotda o'z o'rnini topa olmasligi, o'z o'rnini nima deydi, jamiyatda topa olmasligi, o'z hayoti yo'nalishini topa olmasligi, mana shunaqa bir kengil yelpi pul topish ma'naviy buzuqlikka olib kelyapti-da. Endi hamma ham emas, albatta ayrim bir aholi toifasida bor, buni ko'rib turibmiz, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilyapti. Bu bunga qarshi nimadir albatta kurashish kerak, lekin men уже yetib bo'lgan, уже shu ahvolga yetib kelganlar bilan emas, uni maktabda maktab davrida unga qarshi kurashish kerak degan fikrdaman. Faollikning yetishmasligi, omadsizlik to'g'risida ham gapirdik. Endi teng imkoniyatlar yo'qligi, iqtisodiy tizimning yetarli emasligi, ta'limning sifatsizligi, uni ham aytib o'tdik. Davlat boshqaruvidagi kamchiliklar, siyosiy beqarorlik, resurslarni taqsimlashda shaffoflikning yo'qligi, odil sudlovning samarasizligi va hokazo. Bularni endi o'zimiz ham ko'rib turibmiz, bu bo'yicha qancha leksiya qilsam kam, buni hamma ijtimoiy tarmoqdagilar korrupsiya to'g'risida yozadi, o'sha tumanlarda hokimlarni, boshqalarning xatti-harakati, noto'g'ri xatti-harakatlari bayram doim gapirib boriladi. Resurslarni taqsimlashda shaffoflik degani mana yo'lga qo'yildi shu yildan boshlab, o'sha byudjetdan kambag'allarga o'sha ijtimoiy himoya reyestri tuzilgan va u reyestr shaffof amalga oshirilyapti, ya'ni unda insonni aralashuvi bartaraf etilgan,
sub yo'nalishda ham endi men aniq bir misol keltira olmayman, lekin boshqa davlatlarda ham bu muammo bor. Endi iqtisodiy omillarga keladigan bo'lsak, investitsiyalarning yetishmasligi, ya'ni bizda O'zbekistonda aholi mutasil oshib boryapti. Bir yilda 600 ming, 700 ming odam ko'payib boryapti. Va ular mana voyaga yetgandan keyin ular katta hayotga qadam qo'yadi, unga shart-sharoit kerak, unga munosib ish joyi kerak, u o'zi oila qurish kerak, farzandli bo'lish kerak va shu nuqtai nazardan investitsiyalarni yetishmasligi aytaylik, bizda shaharlar juda kattarib ketgani yo'q, qishloqlarda yer qo'shilib ketgani yo'q, oshib ketgani yo'q, borini ishlatyapmiz va aholi soni yildan yilga oshib ketyapti. Endi shu nuqtai nazardan bundan buyog'iga rivojlanishda biz shu investitsiyalarni jalb qilishimiz kerak va intensiv iqtisodiy o'sishga yo'naltirishimiz kerak. Ya'ni bundan buyog'i masalan bir etajli nima deydi tashkilotlar yoki ish o'rinlari yaratish mana cheklov qo'yildi. Bundan buyog'iga bir etajli zavod fabrikaga ruxsat berilmaydi, sekin-sekin qavatlarni oshib borib ish o'rnini yaratib borish kerak. Subsidiyalarni yetishmasligi albatta mana ko'p davlat faol siyosat olib bordi. Qishloqlarda har bir aholi o'sha tomorqasida bor imkoniyatdan foydalanib nima deydi imtiyozli kreditlar berildi, xonadonida nimadir ishlab chiqarish qilish, nimadir yetishtirish. Limon bo'ladimi, tovuqchilik bo'ladimi, quyonchilik, mana asalarichilik deyildi va bu va hokazo, ya'ni nima deydi o'zini imkoniyatidan o'zi foydalanib mustaqil daromad manbayiga ega bo'lish nuqtai nazaridan. Shu bilan birga ishsizlik va inflyatsiya degan omillar ham bor. Albatta kambag'allikka olib keluvchi eng asosiy omillardan biri ishsizlik, ya'ni barqaror ish o'rni yo'qligi. Ishsizlikni keltirib chiqaradigan omillar juda ko'p. Bu iqtisodiy inqirozlar bo'lishi mumkin, tabiiy ofatlar bo'lishi mumkin yoki mana xorijda Afg'onistonda aytaylik, bu uzoq yillik urush bo'lgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Shu nuqtai nazardan ishsizlikni biz doim shu nazorat qilib borish kerak. Hukumat va ish o'rinlari yaratishda eng asosiy dolzarb masalaga aylanishi kerak va O'zbekistonda bu siyosat amalga oshirilmoqda. Inflyatsiyaga keladigan bo'lsak, yil boshidan global inflyatsiya darajasi tarixiy maksimumga erishdi. Hatto Amerika Qo'shma Shtatlarida 1980-yi yillardan buyon kuzatilmagan inflyatsiya darajasi kuzatilyapti va O'zbekistonga ham mana o'zimiz sezib turibmiz. O'zimiz hayotimizda shakarga, mana yog'ga, mana un mahsulotlariga, nonga inflyatsiya ta'sir qildi. Undan tashqari mana yoqilg'i kim mashinani haydayotgan bo'lsa, benzin narxi oshdi. Lekin davlat harakat qilyapti gaz narxini oshirmaslikka. Chunki bu energiya agar narx oshadigan bo'lsa, u hamma tsepochka bo'yicha hamma narsaga o'zini ulushini qo'shadi. Ya'ni ikkilamchi effekti bo'ladi. Va bu kabi omillar o'sha kambag'allikka tushib qolish omillari, ya'ni kambag'allik qopqonini keltirib chiqaradigan omillar desak bo'ladi. Shu bo'yicha savollar bormi? Keyingi slaydga o'tsak bo'ladimi yo'qmi? Savol javob qilib borganimiz yaxshi. Menda savol bor edi. Aha. Iqtisodiy omillardan biri fiskal defitsit. Shuni tushunmadim. Bu nima nazarda? Fiskal defitsit degani byudjet defitsiti degan atamani ko'plab eshitgansizlar. Bu fiskal so'zi byudjet ma'nosida kelyapti, ya'ni byudjet taqchilligi. Rivojlangan davlatlarda iqtisodiy bo'hronlarda tadbirkorlar soliq to'la olmay qoladi. Va davlat o'zini byudjetidan masalan kerakli bo'lgan sohalarga, masalan pensiyaga, oyliklar, nafaqalar shularni to'la olmay qoladi. Shunga o'tib ketgandim. Chunki bizda hali beri bu narsa kuzatilmaydi. Bu nuqta nazardan davlat juda yaxshi makroiqtisodiy siyosat yuritadi. Yana bitta narsani qo'shimcha qilib ketmoqchi edim. Subsidiyalarning yetishmasligi deyilyapti hozir. Mana mahallalarda hokim yordamchilar subsidiya ajratish bo'yicha shug'ullanishyaptida. Menga murojaat qilgan bir nechta tadbirkor ayollar subsidiya olaman deb harakat qilishdi. Faqat ovoragarchilikdan boshqa narsa emas. Hali biror marta birortasiga subsidiya ajratib berilmagan.
Nasıl holatlar ko'p bo'lyapti. Kredit masalasi ham xuddi shunday. Yetishmasligida, ha, yetishmasligi bu boshqa davlatlarda ham kuzatiladi, lekin bizda endi men hali pastga tushib bir nima qila olmadim, chunki hali yil boshidan endi yo'lga qo'yilyapti bu hokim yordamchilar, lekin ularga 23 ta yo'nalishda huquq vakolatlar berilyapti. Masalan, daje yer ajratishgacha, kreditlar, subsidiyalar berishga loyihalar qilishyapti. Deb yirik tadbirkorlarni bilan ishlab, ular ishsiz aholini band qilish bo'yicha birga ishlashyapti. Shu yo'nalishda ishlayotganini ko'rib turibmiz. Ommaviy axborot vositalaridan, mana maqolalardan. Endi yil yakunida ko'rinadi. Ularda o'sha KPI deyiladi, samaradorlik ko'rsatkichi, qanchaga o'shdi, qancha loyiha qilishdi, qancha barqaror ish o'rni yaratdi, shu yerda kambag'allik qanchaga kamaydi degan narsa yil oxirida endi ko'rinishni boshlaydi, chunki endi boshlasiz ish. Savol bersam. Mana shu tabiiy kamchiliklar, iste'dod yoki qobiliyatni yo'qligi. Mana shu borada ham davlat tomonidan biron, masalan, o'rta ta'limda qanaqadir bir ishlar amalga oshiriladimi o'sha yoshlarni? Masalan, maktab davridan o'sha bolalarning iste'dodini, qobiliyatini rivojlantirishga qaratilgan biron dasturlar ishlab chiqadi, masalan, kelajakda shunda kambag'allikni oldini olish uchun maqsadida. Gulnora opa, men bu bo'yicha ta'lim qismida, ta'limga bag'ishlangan ma'ruzada batafsil aytmoqchi edim, hozir ham bir uchini aytib ketaman. Albatta, har bir hudud, har bir o'sha maktabning jamoasi, ota-onalar, mana faollar deylik, o'sha hududga talantli, zo'r bitta o'qituvchini olib kelishga harakat qilishdi. Hindiston mana shu ishni qilgan. Ya'ni shartnoma asosida o'qituvchini jalb qilgan maktabga. Shunda nechta masalan bola boradi bitta maktab. 2000 ta bola bo'lsa 2000 ta ota-ona. Ya mayli endi 2000 ta demaylik, 1000 ta ota-ona deylik yoki 500 ta ota-ona deylik, mana 2-3 tadan farzandi bo'ladi. 500 ta ota-ona. Men aytmayman, har oy masalan qanchadan to'g'ri kelsa. 10 ming so'mdan to'g'ri kelsa qancha bo'ladi? 50 million so'mmi? 50 million so'mga bitta yaxshi zo'r o'qituvchini olib kelib, mana bolalarimizga eng talantlilarga, eng nima deydi, qobiliyatli bolalarimizni shunday bir o'qitib berginki, men san bilan shartnoma qilaman. IELTS 7 olib berasan. Shu IELTS 7 olib bersang, mana oyliging sani 10 million so'm, 10 million, 15 million so'm deb shartnoma qilish amaliyotini Hindistonda qo'llashgan va u o'zini samarasini bergan. Bizda ham davlat hamma imkoniyatlarni berib qo'ydi. O'sha C1 darajasidagi o'qituvchi 15 milliongacha oylik olar ekan. Biz O'zasboni bir tekshirdik, Moliya vazirligini. Eng kami hozir 4 million, 5 million oylik olyapti. Lekin ularda nazorat yo'q. Bu o'qituvchilarning ko'pchiligi, men to'g'risini aytaman, men uni yuragim og'riydi-da mana shunaqa masalalarni o'zim mana ko'rganman hayotda. 5-sinf sinf bolasidan ingliz tilida what is your name deb so'rang qani. 10 ta boladan nechtasi my name is Sardor deb o'zining ismini aytadi. Afsuski 50%dan oshmaydi. Lekin u o'qituvchi, ingliz tili o'qituvchi. Jurnalga 4-5 bahoni bosib tashlagan. 3 ham qo'ymaydi, 2 ham qo'ymaydi. Sababini o'zlaringiz bilasizlar. Bu narsani o'zgartirish kerak. Mana davlat 2012-yildan beri 1 sinfdan boshlab hamma maktabda har bir bolaga o'sha darsligini ham bergan, o'qituvchisini ham bergan, o'qituvchisining oyligini ham bergan. Mana shu bolalar 10-sinf sinfni tugatdi. Kelasi 23 yilda 11 sinfni tugatadi. O'sha qarorda, prezident qarorida yozilgan B1 darajasida bilishi kerak. Mana shu 600 mingta bola kelasi yil hammasi o'sha IELTS topshira oladimi? 5.5 ball. Qani ko'rgan 600 mingta bola B1 darajasida bilsa O'zbekistonda kambag'al qolmaydi. Hammasi hech bo'lmaganda onlayn bir ish topdi. Hatto mana call center deydi. Mana Amerikadagi o'sha truck kompaniyalari, boshqa telefon kompaniyalari, savdo korxonalari yoki Amazon yoki boshqa hammasi o'sha yerda borib, nima qilib, telefonda javob berib, call centerda ishlab, oyiga kamida 1000 dollar oladigan ish topadi. Yo'na to'g'rimi? Biz mana shunaqa imkoniyatlarni endi davlat sharoit qilgan, tashkil qilgan, kitobini olib bergan, lekin uni pastda ijrosini ta'minlaydigan, nazorat qiladigan tizim yaxshi ishlamayaptida. Shunda mana nodavlat notijorat tashkilotlarining rolini agar oshiradigan bo'lsak,
yana bir marta aytayapman ki, o'sha songa bag'ishlangan ma'ruzamda Hindistonni tajribasini aytaman. O'sha Hindistonda Pratham degan nodavlat notijorat tashkiloti bor. A'zosi 34 million kishi. 34 million kishi O'zbekiston aholisida. Ular o'sha hududlarga borib volontyor, birov pul bermaydi. O'sha 5-sinf sinf bolalari bilan gaplashadi. Aytadi, "Sani bugun nechta darsing bor?" dedi. "5ta darsim bor." "Nechtasiga o'qituvching keldi?" dedi. "3tasiga keldi, 2tasiga kelmadi." "Karakarani bilasanmi?" dedi. 40% bilmaydi. Lekin 5 turibdi, o'zim oldi. Mana shunaqa tizimlar bor dunyoda, mana shunaqa tajribalar bor. Bugacha ham menimcha alohida gaplashamiz. Yana savollar bormi? Rahmat, tushunarli. Katta rahmat. Men ham gapirsam bo'ladimi? Bemalol, Oybek. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Men ismim Oybek Qulatov, O'zbekiston nogironlar assotsiatsiyasi. Men aytmoqchi bo'lganim, ko'plari bu nogironligi bor shaxslarga tegishli deb sabablarni bor. Masalan, eng bir nima joyi, og'riqli joyi, mana teng imkoniyatlar yo'q deb. Masalan, biz aytamizki, to'siqsiz muhitni o'rtasi bilan masalan, nogironligi bor shaxslarning o'sha kambag'alligida yoki bir moliyaviy mustaqilligida bir qanaqadir bog'liqlik to'g'ridan-to'g'ri bormi? Agar nogironligi bor shaxslar uydan chiqa olmasa, masalan, o'sha ishga ham bora olmaydi, bir transportdan foydalana olmasa, u faqat uyda o'tirib, uyda ham ishlashi mumkin, lekin unga ham o'qish kerak, bormi? Endi masalan, bu omadsizlik qanchalik bir kambag'allik nimalarga to'g'ri sabablariga kelishini uncha tushunmadim, lekin men so'ramoqchi bo'lganim, sizni o'sha keyingi o'sha nimalaringizda nogironligi bor shaxslarga nisbatan qanaqadir mavzular bormi, yo'qmi ularni kambag'allikdan chiqarish? Chunki biz bilamiz, 80% nogironligi bor shaxslar kambag'al. Prezident masalan 3 yil oldin aytdilar, 2% nogironligi bor shaxslar ish bilan ta'minlanadi, 2% agar 800 mingta nogironligi bor shaxslarni deb tan olindi, oldin vaсще bir kam edi, 600 ming deyishdi, keyin mana oxirgi yil 800 mingta hatto har qancha ro'yxatdan o'tmaganlari bor, 1 millionga yaqin bo'lsa, masalan 20 mingtaginasi ish bilan ta'minlangan bo'lsa, ko'pi kambag'al demoqchiman. Undan tashqari mana haqiqatdan ham siz aytdingiz, mana 2 yildan beri kambag'allik degan tushuncha bizani qonunchiligimizga kirib keldi. 5 millionga yaqin bir kambag'allar bor bizda degan statistikalarni o'qigandim. Ularni shu nogironlar, hozir nogironlarni ham endi masalan o'sha kambag'allikdan chiqarish bo'yicha ko'p oxirgi 5 yilda hukumatimiz tomonidan normativ huquqiy hujjatlar qabul qilindi, mana ko'pchilik biladi, NTLardan. Yaqinda hattoki mana 15 million so'mgacha subsidiya beriladi. Deb aytishdi, yoshlarga masalan 30 yoshgacha, 30 yoshgacha bo'lganlarga o'qish uchun. Qolganlar nima o'qish kelmaydimi yoki masalan qanaqadir diskriminatsiya ham bor-da, 30 yoshgacha faqat yoshlarga degan mana shunaqa nimalar bor. Endi biz shu chet el tajribalarini ham masalan o'rganamiz. Nogironligi bor shaxslar masalan chet ellarga ham borib nima qilamiz. Masalan mana Amerikani Act of Invalidness degan, ya'ni ADA degan hujjati bor, agar bilsangiz. 32 yil bo'libdi shuni qabul qilinganingga, mana 26-iyulda. Endi shu 32 yilda ularda hamma sharoitlar yaratilgan, masalan. Ularda bemalol nogironlarni ko'chada ko'rasiz. Bizda hattoki ekspertlar kelganda, sizlarda deydi, nogironlarni ko'chada ko'rmaydi. Qaysi ular uydan chiqa olmasa, boshqa qila olmasa. Lekin shunga qaramasdan hozir haqiqatdan ham oxirgi 5 yilda ko'p ishlar qilindi. Mana nima deydi, hamkasblarimiz bizyo shu o'qityapmiz ularni kompyuterga, boshqasiga. Masalan 6300ta nogironligi bor shaxs 4 yil ichida o'qishga kirdi oliy ta'lim muassasalari. Mana shu yil birinchi qabilg'ochlari bitirdi, lekin ular qanchalik ish bilan ta'minlanishi umuman hozir nima yo'qda shunaqadir. Nega tushunarli, ha, bu bo'yicha endi O'zbekiston o'ziga yarasha spetsifikasi bor. Sizni argumentlaringizga kontr argumentlari ham bor masalanda. Hech qayerda bunaqa 1 millionga yaqin aholi
invalidni ochib olib, nima deydi? Balki bordir iqlim nuqtai nazaridan nafas olishda qiynalishlar, boshqa qilishlar, lekin bizda urush bo'lmagan-ku, qo'li yo'q, oyog'i yo'q odamlar bir bilanda chiqmasa kerak. Keyin chet elda bu bo'yicha nima deydi, giperopeka degan narsani men eshitdim yaqinda olimlar tomonidan. Ular xohlashmasak ham o'ziga ko'p odamlarni nima deydi, e'tiborini qaratishdi. Masalan, oyog'i yo'q odamga bitta protez bersa, bo'ldi, u qolgan odamlar bilan bir xil o'zini qabul qilishlarini so'rar ekan va hech qanaqa qo'shimcha bir narsa, imtiyozlar, boshqa narsa so'rashmasak, lekin afsuski bizda bilmayman, bu mentalitet oldingi davrda bir nimasimi, uchinchi gruppa nogironiman, ikkinchi gruppa nogironiman deb davlatdan pul oladida, lekin uni yurishtirishiga qarasangiz, uni moshinasiga qarasangiz, tuzuk odamda. Shu nuqtai nazardan balki men adashayotgandirman, balki siz uni mani gapimga qo'shilmassiz. Shu borada men nima desam, o'zim ham sizni gaplaringizga, siz tomondan bir ma'lumotga qiziqqanman, lekin meni ma'ruzamda aynan nogironlar emas, o'sha nogironligi bor shaxslar deyiladi ancha qonunchilikda. Ularga yo'naltirilgan ma'ruzam yo'q, lekin o'sha sog'liqni saqlash tizimini, sog'liq saqlash nuqtai nazaridan kambag'allikni qisqartirish nuqtai nazaridan bir alohida mavzu bor. Men buni inobatga olaman, yana qo'shimcha o'rganaman va o'sha mavzuga nogironligi bor shaxslar bo'yicha ham alohida bir bo'lim qilib kiritaman. Oybek aka, bo'lmasa davom ettirsak, chunki hali biz tak, bir soatimiz o'tib qoldi, 20-30 minut vaqtimiz qolgan, lekin hali boshida yuribmiz. Hamma o'sha fikrlaringiz uchun katta rahmat. Endi tezroq ketamiz. Kambag'allikni endi oqibatlarini bilasizlar. Agar jamiyat har bir a'zosini o'sha to'la-to'kis yashashini o'ylamasa, u jamiyatga qarshi buzg'unchilik ishlari o'zidan-o'zi och odam, masalan, qorni och bo'lsa kimdandir borib ovqatini topib yeyishga majbur bo'ladi, to'g'rimi? Shu nuqtai nazardan jinoyatchilik oshib boradi. Ta'lim olishga imkoniyati kamayishi degani kambag'al oilalarda o'sha farzandlarini maktabga yubormaydi, ko'pgina talantli bolalar chiqishi mumkin bo'lgan avlod o'sha yo'qotiladi. Odamlar sog'lig'i bilan bog'liq muammolar ko'payadi, o'sha davlatda nimasi oshib boradi. Nagruzka davlat tibbiy xizmatlariga bo'lgan ehtiyoj oshib boradi va davlatni bu boradagi xarajati oshib boradi. Agar oldindan o'sha kambag'allikni qisqartirish bo'yicha bir ishlar qilinmagan bo'lsa. Oilaviy muammolar kelib chiqadi, jamiyatda ziddiyatlar kuchayadi, ya'ni boshqa tinch totuv yashab kelayotgan oilalarga ham buning o'zini salbiy ta'siri bo'ladi. Joy uysizlik muammolari, mana Hindiston, Afrika davlatlarida ko'rgan bo'lsalaring, katta-katta binolarni oldida, o'sha sitilarni oldida karton bilan yasagan yoki bir yengil konstruksiyali past qam uychalarda odamlar farzandlari bilan o'sha yerda yotishadi, uxlashadi. Shunaqa bir yomon sabab nima deydi, oqibatlarga olib keladi. Va undan keyingisi o'sha ayollarni kam ovqatlanishi, ulardagi kam qonlik ularni farzandlariga uradi, ularni o'zini sog'lig'iga ham ta'sir qiladi. Umuman fuqarolarni, odamlarni umr ko'rish darajasiga salbiy ta'sir qiladi va hokazo. Bundan hali tashqari yana ko'plab salbiy oqibatlari bor. Endi asosiylari shulardan iborat. Kambag'allik darajasini kim qanday o'lchaydi? Bu mavzu qiziqmi yoki sizlar uje aytdilar, opa, 495 ming so'm emas, 498 ming so'm bizda o'sha minimal iste'mol xarajatlari, shuni qanday hisoblanadi? Shu narsa qiziqmi yo buni materialda o'zidan olib o'zlaringiz o'qiysizlar? Chunki bu vaqt oladi ancha. Lekin qiziq, chunki biz kambag'allikni o'lchashni bilsak yaxshida, ishlashimiz uchun ham qanday o'lchaymiz? Qiziq menimcha.
Buni to'g'ri juda bahsli, juda ko'p davlatlarda har xil masala aytadigan bo'lsak, bo'ya boshda aytdim. Eng qashoq davlatlarda bu o'sha 1.9 dollar deyiladi, yana 2.15 dollar deb oshirildi yaqinda. 2 dollar kuniga bizda necha pul bo'ladi? Ya'ni 22.000-23.000 so'm bir kishiga. Agar 5 kishilik oila bo'ladigan bo'lsa 110 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, bir oyga ko'paytirsak 3.300.000 so'm. Juda kam. Bizda 800.000 bilan ham yashayapti-ku aholi. Yashang, endi kambag'alda, kambag'al deb tan olinadi. Masalan 800.000 oladigan oilada necha kishi yashaydi? 800.000 oladigan oila bilan bo'lishi mumkin. Demek o'sha hozir O'zbekistonni oladigan bo'lsak, men boyagi raqamlarni tasavvur qilish uchun aytdim. Bu dunyoda qabul qilingan. Endi O'zbekistonda o'sha xabarlarimiz bor. Bir yilda bir marta kambag'allik chegarasi aniqlanadi va u qanday aniqlanadi? Rivojlangan davlatlarda u minimal iste'mol savatchasi deyiladi. U savatchada masalan ayrim bir mahsulotlar turi bor. O'sha sog'liqni saqlash tibbiyot nuqtai nazaridan hisoblangan me'yorlar. Aytaylik, 10 kilo go'sht, qanchadir guruch, qanchadir un, oziq-ovqatdan tashqari yana shu gigiyenik nimalar, vositalar, kiyim-kechak va hokazo minimalni qilib beradi, o'shani narxi bo'ladi, inflyatsiyaga qarab indeksatsiya qilib boriladi. Lekin bizda aytaylik, hamma joyda ham narx bir xil emas. Hamma joyda ham mana supermarketlar yo'q. Hamma joyda odamlarda ehtiyoji deymizmi? Endi bozorga borib nima bo'lsa shuni sotib oladi. Masalan, Toshkentda odamlar boshqa narsani sotib oladi. Aytaylik, Surxondaryoda Denovda borib, u narsa yo'q, uni hisob-kitob qilishdan mantiq yo'q. Ya'ni shu nuqtai nazardan 10 mingta xo'jalik, 10 mingtadan oshiq xo'jalik O'zbekiston bo'yicha har xil joydan, nima deydi, shunaqa statistikani o'ziga yarasha qonuniyatlari nuqtai nazardan o'rganiladi. Ularda shu iste'molni o'rtachasi chiqariladi. Endi bu ham juda ideal emas, lekin bu haqqoniy, adolatli. Nimaga nima desam? Shu bunda masalan davlat agar hammaga bir xil qilib belgilamasa, juda ko'p e'tirozlar bo'ladi. Shu nuqtai nazardan hammaga bir xil qilib belgilangan yana dunyoda uni har xil o'lchovlari bor ekan. O'zim ham qiziqdim. Ba'zi joylarda bu masalan aytaylik, kuniga 365 dollardan hisoblanadi. O'rta daromadli davlatlarda, yuqori daromadli davlatlarda 6.5 dollardan masalan Amerika Qo'shma Shtatlarida oylik nimasi 610 dollar ekan. Amerikada ham 11% kambag'allar bor. 610 dollar 3 kişilik oilada 1830 dollardan kam bo'lgan uy xo'jaliklariga ular oziq-ovqat talonlarini berishadi. Bizda pul ko'rinishida berishadi. Biz ham endi hozir o'ylab ko'rishimiz kerak, qaysi qulayroq. Oziq-ovqat ko'rinishida, kiyim-kechak ko'rinishida berish yaxshimi yoki pul ko'rinishidami? Hozircha pul ko'rinishida berilyapti. Va buni o'sha ijtimoiy reyestr tizimiga o'sha 3ta daftarga kiritilgan aholi ijtimoiy reyestrga kiritilib, avtomatik tarzda hisoblab borish tizimi yo'lga qo'yilgan. Oziqlanishga asoslangan kambag'allik darajasi. Mana xalqaro standartlarga asosan 2200 kilokaloriya odamni o'zini funksional jihatdan tiklash sog'lig'iga zarar yetkazmaydigan darajada ovqatlanish me'yori hisoblanadi. Va shu kilokaloriyadan kam, 2200 kilokaloriyadan kam agar yeydigan bo'lsa, u yetarli ovqat yemaydigan hisoblanadi va u o'sha kambag'allik ko'rsatkichlaridan bittasi hisoblanadi. Xalqaro kambag'allik chegarasi deganda mana bu aytib o'tdim, 1.9 dollar, 3.2 dollar va 5.5 dollar qabul qilingan bu rivojlanayotgan, o'rta rivojlangan va rivojlangan davlatlar. Nisbiy kambag'allik chegarasi ayrim davlatlarda qo'llaniladi. Masalan, Polshada
agar sizni daromadingiz o'rtacha daromadni o'rtacha odamlarni o'rtacha daromadidan 3'ten 2 qismidan past bo'lsa siz kambag'al hisoblanasiz. Ya'ni bu har oy hisoblab boriladi. Aytaylik, iqtisodiyotda band bo'lganlarning hammasi soliq to'laydi va aytaylik, o'rtacha ish haqqi 1000 dollar bo'ladigan bo'lsa, sizda oyligingiz 650 dollar bo'lib qoladigan bo'lsa, daromadingiz o'sha qismi davlat tomonidan qoplanadi. Subyektiv kambag'allik chegarasi. Subyektiv mana biz ko'rib turibmizda, kimdir aytaylik, ko'chada ko'rgan odamingizni kambag'al deb qabul qildingiz, kimdir yoki tilanchilik qilyapti, siz uni kambag'al deb qabul qildingiz. Lekin uni agar mana rasmiy jihatdan hisob-kitob qiladigan bo'lsak, balki uni daromadi yuqori bo'lishi mumkin. Uni iste'moli boshqacha bo'lishi mumkin. Masalan, aytaylik, o'sha kambag'allikka keltirib chiqaradigan eng asosiy muammolardan bittasi odamlar kambag'al odamlar sog'lom turmush tarzini davom ettirish uchun foydali mahsulotlar yeyish kerak, lekin ular aksariyat qismi zararli mahsulotlar, lekin masalan qimmat turadigan kaloriyalarni iste'mol qiladi. Yoki ichimlik iste'mol qiladi, to'g'rimi? Surxondaryoda men 1-2 marta ko'rgandim. Odamlar o'zini oilasi, masalan, butun oilasi ishlab topgan pulni ishlab nima deydi, yetishtirgan hosilni uy egasi erkak kishi bozorga olib boradi. Bozorda pullaydi, ha? Endi u butun oila a'zosiga to'g'ri taqsimlash kerak-ku. Faqat foydali mahsulotlar, meva, sabzavot, go'sht, o'sha nima deydi, mahsulotlarni olib, ro'zg'or qilib borib oilasini boqish kerak, lekin ular ko'pchiligi boratda go'sht yeydi, aroq ichadi, pulning yarmini sovib keladi. Qolgan bolalari, farzandlari keyin yetarli ovqat yeyolmaydi. Mana shunaqa subyektiv kambag'allik chegarasi degan nimalari ham bor. Savollar yo'qmi bo'yicha? Manda bor edi. Mana hozir subyektiv kambag'allik chegarasi dedingiz-ku. Masalanchi, Rossiya ham o'zi kambag'al xonadon bo'lsa hamchi, 400 ta odamga yoki o'sha eng kami 100 ta odamga baribir dasturxon solib, to'y qilib, osh beradi, nikoh to'yi o'tkazadi, lekin oilaviy byudjeti o'shanga tayyor bo'lmasa, yillab nega qarz to'lab ham yurishadi. Mana shuni ham subyektiv kambag'allik deb hisoblasak bo'ladimi? Endi balki endi men aytilgan misol masalan ko'proq tilanchilarga mos edi. Ba'zi tilanchilar uyini borsangiz juda hashamatli yashashadi. Bu ko'proq shunga tushadi. Endi bizda an'analar nuqtai nazaridan ha bizda shu hashamat, hasham eskidan qolgan udumlarimiz undan hech kim voz kecha olmaydi. Eng kambag'al odam bo'lsa ham albatta qarz olib qiynalib to'y marakalarini o'tkazishga harakat qilamiz. Men ham bu jamiyat bilan ishlash kerak, bilmadim. Menda bu bo'yicha qarashlarim bor, lekin ular o'ta subyektiv, men uni ilmiy asoslangan deb ayta olmayman. Men ham aytmoqchi edim. Masalan, bizda hozir pensiya 700 ming bo'ldi, 698 ming nogironlik bor shaxslarda demoqchiman. Agar ko'p joylarda uni daromad sifatida hisoblashadi. Lekin u asosan u o'zi daromad hisoblanmaydi. Va ko'p joyda mana shu aholi jon boshiga keladigan, to'g'ri keladigan daromadlarni sanaganda mahallalar hammasi nogironlik boshlasidan pensiya, ya'ni nogironlik bo'yicha nafaqasini daromad sifatida ko'radi. Biz aytamizki, yo'q, u daromadga kirmaydi, u kompensatsiya sifatida. Ya'ni shu nogironligi bo'lganligi uchun balki buni hamma puli shu dori-darmonga ketib qoldi. Nasi yetmasligi ham mumkin. Masalan, shu bo'yicha xalqaro tajribada qanaqa? Ularda masalan hisoblanadimi, hisoblanmaydimi daromad sifatida? Agar unaqa o'zimiz hozir solishtiradigan bo'lsak, 498 mingdan ko'proqda, demak, nogironligi boshqasi kambag'al hisoblanmaydi. Endi agar daromad deb hisoblanganida undan soliq olinardi, 12% daromad solig'i. Undan soliq olinmasa bu daromad hisoblanmaydi. Lekin mana hozir sug'urta tizimi joriy qilinyapti Sirdaryo viloyatida. Balki sirdaryolik hozir hamkasblar aytishlari mumkin uni natijalarini, men ommaviy axborot vositalarida eshitib turibman, kuzatib turibman. O'sha davlat tibbiyot sug'urtasini joriy qilgandan keyin
ayrım aholi toifasi bu sug'urtani o'zi sotib ololmaydigan bo'lsa, uni davlat o'zi taqdim etadi. Sug'urta bilan bemalol xo'p xususiy xo'p davlat tibbiyot tashkilotlariga borib, o'zini sog'lig'ini tiklash bo'yicha murojaat qilishi mumkin bo'ladi. O'zlaringiz bilasizlar, bu ko'p yillik muammo bo'lib kelgan. Shu paytgacha mana yaqin orada bu sohada katta o'zgarishlar bo'lyapti, katta e'tibor bo'lyapti. Aytib o'tirish shart emas, buni kelasi yildan ijrosini ko'ramiz. Keyin mana Banerjee Duhloni kitobida shunaqa joyi borki, agar men sizlarga uni yuboraman, bugungi prezentatsiyani yuboraman. Kambag'allarda Hindistonda boylarga nisbatan sog'lig'iga ba'zida ko'proq pul sarflaydi. Lekin profilaktikasi bilan shug'ullanmaydi. Oddiy arzon dori belgilagan joyga doktorga u bormaydi. Qimmat dori belgilagan doktorlarga ko'proq boradi. Shu vaziyat sizlarga tanish emasmi? Men uchun juda tanish. Afsuski, ko'p hollarda fuqarolarimiz shunaqa bir tuzoqqa tushib qoladi. Ya'ni oddiy arzon dorilar bilan davolash mumkin bo'lgan narsani vahima qilib, bir Toshkentlarga kelib, katta xarajatlar qilib, qarzga tushib, eng qimmat klinikalarda davolashga harakat qilishadi. Ayniqsa bolalar. Lekin oddiy tibbiy bilimlari yetishmaydi, o'quvlari yetishmaydi. Bu bo'yicha juda katta ish qilish kerak bo'ladi. Endi ochlik bo'yicha gaplashdik, kilokaloriya bo'yicha gaplashdik. Bitta tomoni bor. O'zbekistonda biz o'zimiz tadqiqot qilganda ko'rdikki, qishloq hududlarida nima deydi, kam ta'minlanganlar va o'rta hol oilalar o'rtasida so'rovnoma qilinganda O'zbekistonda ko'proq iste'mol qiladigan mahsulotlar kelib chiqdi, ya'ni normadan yuqori bo'lgan bizda yog' bilan un mahsulotlari, non mahsulotlari normadan 2-3 barobar ko'p iste'mol qilinadi, shakar ham. Lekin bular odam organizmiga hech qanaqa qo'shimcha quvvat bermaydi, vitamin bermaydi. Shunchaki kaloriya oshib ketadi. Oxirgi yillarda o'zlaringiz ham kuzatgan bo'lsalaringiz kerak, xoh yosh, xoh yosh katta odamlarda shu vazn og'irligi ko'payib ketyapti. Va u qon tomir kasalliklariga olib boryapti. Jahon sog'liq saqlash tashkilotini reytinglarga ko'ra O'zbekiston dunyoda yurak qon tomir kasalliklari, o'sha davleniya deymizmi, infarkt, insult bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Kishi boshiga hisoblaganda. Surxondaryoda ayniqsa men ko'p yurganda ko'rganman, 50 yoshdan katta erkaklar uzoq faol jismoniy harakat bilan 6 soat, 7, 8 soat shug'ullana olmaydigan darajaga kelib qolganlari ham bor. O'sha noto'g'ri ovqatlanish, kaloriyani to'g'ri taqsimlanmaganligi, ko'proq o'sha vitaminlarga boy ovqatlarni yemasligi, faqat go'sht bor. O'zlaringizdan bilasizlar, misol keltirmasam ham bo'ladi. Sabzavot, ko'katlar ko'plab ishlab chiqarishadi o'zlari, sotishadi arzonga, lekin o'zlari iste'mol qilmaydi. Bu ham bir nima deydi, jamoatchilik tomonidan hali katta bir front ish fronti bor yo'nalishda, ya'ni to'g'ri ovqatlanish o'sha to'ylardan boshlanish kerak emas bizda. O'sha qadimdan endi o'sha bayram kunlari iste'mol qilinadigan ovqatlarimiz somsa, osh, fastiklar, dizlar, kaboblar faqat bayramlarda iste'mol qilinadi. Lekin bizda hozir ko'chadagi hamma oshxonada faqat bayramda iste'mol qilinadigan ovqatlarni tayyorlashadi. Lekin oldin ota-bobolarimiz har kuni iste'mol qilgan sabzavotlarga boy ovqatlarimizni deyarli kafelarda ko'rmaysiz. Dasturxonga tortilmaydi. Lekin ko'pchilik ishlaydi, ishlab obed qilganda shu faqat nima deydi, nimaga dietaga talabga javob bermaydigan ovqatlarni yeyishga majbur bo'lamiz. O'zimiz ham ishxonadan chiqamizda yo somsa yeymiz, yo osh yeymiz, kamdan kam bir suv ovqat yeymiz, balki o'zimizga ham shu muammo kuzatiladi endi.
Şu noktalardan odamlarda o'sha privichkalari deydi, hatto harakatlarini o'zgartirish bo'yicha ancha ish qilsa bo'ladi. Mana yashirin ochlik deb nomlangan ba'zi mikroelementlar uchun ham chegara belgilanishi mumkin deyapti. Oziq-ovqatlar yetishmovchiligini boshqa shakllari. Mana biz bilamizki, o'sha mikroelementlarni odamning sog'lig'iga, odamning uzoq vaqt samarali mehnat salohiyatini saqlashga ta'siri juda katta. Mana Amerikaning oilalariga borsanglar, ko'rsanglar, vitamin C bor-ku, oddiy aspirin. O'shani mayda-mayda bo'laklarga bo'lib, katta stakanlarni to'ldirib qo'yadi. Har zaman bir stakan suv ichmoqchi bo'lganda, o'shani 4 dan birini yutib yuboradi. U o'sha qonini suyuqlik darajasini me'yorda ushlab turadi va nima desam, ishchanlik qobiliyatini ham saqlab turadi. Keyin agar e'tibor bergan bo'lsanglar, ular masalan kofeni iste'mol qiladi. Kofe o'sha mehnat qobiliyatini yana 2-3 soat ushlab turishga va yurak qon tomir kasalliklarini oldini olishga xizmat qiladi. Bizda ko'k choy ichiladi, bu ham yaxshi. Lekin har doim ham emas, bu kundan kunga kamayib boryapti. Ya'ni odamlar ko'proq o'sha zararli bo'lgan ichimliklarni ichishga ko'proq o'tayapti. Va masalan 30 yosh 40 yoshli odamlarda yurak qon tomir kasalliklarini ko'payishi kuzatilgan. Va u ish samaradorligiga ham ta'sir qiladi. Endi mana bola chaqa ortirib, endi 40 yoshga kirganda katta-katta ishlarni amalga oshiraman deganda invalid nisbi tushib qoladi. Va u raqobatga dosh bera olmaydi va eng past to'lanadigan oylik to'lanadigan ishlarga borib ishlashga to'g'ri keladi yoki migrant bo'lib ketadi yoki umuman boshqa yaxshi yo'lda ketolmaydi. Ya'ni barqaror iqtisodiy rivojlana olmaydi. Zerikarli bo'lmayaptimi? Savol javob qilib olsak yaxshi. Yo'q, juda qiziq bo'lyapti. Yo'q, Muhsin aka, qiziq bo'lyapti. Nisbiy kambag'allik chegarasi va subyektiv kambag'allik chegarasi, buni hammasini hozir nimaga yuboraman Telegramga, sizlar hammasini qabul qilib olasizlar. Tavsiyalar endi. Mana tavsiyalarga keladigan bo'lsak, ish bilan ta'minlash sohasida davlat katta-katta dasturlarni qilish kerak. Bizda bunga juda katta siyosiy iroda mavjud va joylarda ko'plab investitsiyalarni jalb qilish, ish joylarini yaratish bo'yicha ishlar boshlangan. O'zlaringiz bilasizlar, 2026-yilgacha jami 120 milliard dollar investitsiya kiritish bo'yicha rejalar tasdiqlangan. Endi bu uchun davlat nima deydi, investorlar kelishini kutib o'tirmaydi-da, shunga sharoit yaratadi. Shunday bir sharoitlar yaratadiki, investorlar erkin o'zi ishini tashkil qilsin, foyda olsin, hammani ish bilan ta'minlasin, solig'ini to'lasin, daromadini olib chiqib ketsin. Bu bo'yicha o'zlaringiz ham ko'rib turibsizlar, ancha ishlar bo'lyapti. Keyingi 5 yilda yana ko'proq ishlar amalga oshiriladi. Endi soliqqa tortishning progressiv turi deyilgan. Bizda hozir tadbirkorlar qatlami endi rivojlanib boryapti. Ularga bir xil hammasiga daromad solig'i qilingan, 12% xabarlari bor. Lekin rivojlangan davlatlarda aytaylik, davlat o'zini ijtimoiy majburiyatlarini ko'proq bajarish uchun boylar ko'proq soliq to'laydi. Balki shu zamonlarga ham yetib kelamiz. Ijtimoiy xarajatlar va eng kam ish haqqi siyosatiga yo'naltirilgan tarkibiy islohotlar rag'batlantirish. Bu degani, eng kam ish haqqi daromad turi u soliqqa tortilmasligi kerak va uni asta-sekinlik bilan oshirib borish kerak. U o'sha umumiy daromadni oshirish bilan bog'liq, umumiy iqtisodiy o'sish bilan bog'liq masala. Bizda 2030-yilgacha mana o'rta daromadli davlatlarga qatoriga kirish bo'yicha o'sha rejalar belgilangan. U uchun masalan qancha zavod ochilish kerak, masalan aytaylik, inflyatsiya darajasini pasaytirilishi, qancha investitsiya kiritilishi, qancha energiya kerak, qancha ishchi kerak, ishchilarni o'qitilishi,
ishchilar hammasi o'sha har bir tuman kesimida yig'ilib viloyat darajasida, viloyat darajasidan respublika darajasidagi hisob-kitoblar va rejalar mavjud. Va bu rejalarni sizlar ko'rgan bo'lsalaring kerak, bu o'sha hujjatlarda tasdiqlangan, masalan, yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi qabul qilingan shu yil 26-yanvarda. Va bu o'sha bevosita kambag'allikni qisqartirishga xizmat qiladigan bir asosiy hujjatlardan biri desak bo'ladi. Endi mana ayollarni ish bilan ta'minlash masalasi bizda hali ham og'riqli. Bu yo'nalishda sizlar ko'plab hayotda duch kelasizlar. Mana Denovda misolida ham aytdilar, opamiz haqiqatan 5 million 6 millionga yaqin ayollarimiz xonadonda o'tirishadi. Ba'zilari oliy ma'lumotli, lekin o'sha bizdagi nima deydi, dunyoqarash shakllangan shu urf-odatlar, erkak kishi ayol kishini ishga qo'ymaydi, farzandlar bilan bugun deydi, farzandlari katta bo'lgandan keyin ham ishlamaydi, ish o'rni ham o'zi qiyin, ishga joylashtirish masalalari, o'zini biznesini qila olmaydi. Men shu nuqtadan hali katta potensialimiz bor, o'sha ayollarni ishtirokini kengaytirish degan bo'lardim. Va bu yo'nalishda o'sha ijtimoiy tadbirkorlik to'g'risida hali gaplashamiz. Sizlardan ham ko'proq maslahat so'rayman, ijtimoiy tadbirkorlikning rolini kuchaytirish kerak. Maktabgacha ta'lim tizimini rivojlantirish, bolalarni erta rivojlanish markazlarida bo'lishlarini rag'batlantirish, yani bu hammasi bilamizki, bolalarga erta, qancha erta tarbiya bersak, ular o'sha avloddan avlodga o'tib kelayotgan kambag'allik tuzog'idan chiqib ketishga ko'proq imkoniyat bo'ladi. Ya'ni bog'chaga borgan bola bilan bog'chaga bormagan bolani maktabda davom nima deydi, o'zlashtirishi juda katta farq qiladi. Davlat harakat qilyapti, hech bo'lmaganda o'sha 6 yoshli bolani 1 yil maktabga tayyorlab berish bo'yicha kafolatlarni o'zi bo'yniga olgan, tashkil qilinyapti. Lekin ana qolganlarni ham o'sha 2 yoshdan hozir yana bog'chaga qabul qilish masalalari bo'yicha qarorlar qabul qilinyapti va yildan yilga bog'chaga qamrab olish darajasi ham oshib boryapti. O'zlaringiz bilasizlar, davlat o'sha xususiy bog'chalarga ham ko'piga subsidiya bergan va 25% bolalarni davlat narxida, davlat belgilagan narxda bog'chaga qabul qilish majburiyatini o'sha xususiy tadbirkorlarga ham yuklab qo'ygan, ya'ni kambag'allarni bolalarini ham ertaga xususiy bog'chalar o'qitib berishi majburiyati bor. Endi mana rasmiy ish kunida bandlikni yoki ish vaqtini moslashuvchan davomiyligini taqsimlanishini ta'minlaydigan yangi ish o'rinlarini yaratish. Biz bilamizki, kambag'al oilalarda o'sha ovqat yetishmovchiligi, vitamin yetishmovchiligi, sog'liqdagi muammolar, nuqsonlar nuqtai nazaridan oddiy boshqalar ishlaydigan og'ir ishlarni qila olmasligi mumkin. 8 soat ishlolmasligi mumkin. Ularga shu o'zini sog'lig'iga mos, o'zini imkoniyatiga mos ish o'rinlarini yaratish masalasi ham juda katta masala hisoblanadi dunyoda ham. Sotsialniy rabochiy mesta deyiladi. Bu bo'yicha juda ko'plab loyihalar bo'ladi. Masalan, Qozog'istonda men o'zim ko'rganman Qozog'iston tajribasini. Chimkent shahrida cleaning deydi, haliga uy ofislarni yig'ishtirish bo'yicha kompaniya bor. U o'sha ishga muhtoj bo'lgan oilalarni, ayollarni, aksariyat ayollarni nima bilan ta'minlaydi? Ish bilan ta'minlaydi, uniforma qilib beradi, o'sha hamma tozalovchi, o'sha ximikatlarni tozalovchi vositalarni olib beradi, zakaz bilan ta'minlaydi, call centerda ishini yurg'izadi va o'zi foyda olmaydi. Bor o'shani nimadan tushgan foydani shu ijtimoiy mehnat bilan mashg'ul ayollarga oylik sifatida beradi. Mana shunaqa loyihalar bor. O'zbekistonda ham juda katta ehtiyoj bor. Mana shu narsalarga, hattoki qishloqlarda ham uni qilsa bo'ladi. To'y, ma'rakalarga, tadbirlarga aytaylik, o'sha nima deydi, salat qilish kerak, osh pishirish kerak, yuvish kerak, tozalash kerak, to'g'rimi? Dasturxonni yoyish kerak. Bu ham tarbiyaga kiradi. Shunaqa bir har bir hudud o'ziga ijtimoiy ish nuqtai nazaridan nima deydi, ijtimoiy ish emas bu.
ijtimoiy tadbirkorlik nuqtai nazaridan hokimiyatga bir taqdimot qilib, hokimiyatdan yordam so'rab, boy-boy xonadonlarni to'ylarini, marosimlarini umuman mana shunaqa bir tizim yaratilsa, o'sha ko'p qiynalgan oilalarni ayollari, qizlari kelib, 2 soatmi, 3 soatmi qo'lidan kelgancha nima deydi, mehnat qilib halol pul topishadi. Endi bunaqa loyihalar juda ko'p. O'sha ijtimoiy tadbirkorlik bo'yicha mavzuimizni yana ko'rib chiqamiz boshqa turlarda. Endi ish va ayollarning shaxsiy hayotini muvofiqlashtirish, o'sha work and life balance deydi. Bizda ko'pincha og'ir ishlarda, davlat ishlarida ayollar ishlamaydi, chunki ularning oilasi bor, ular kechgacha ishlamaydi, yakshanba kunlari, shanba kunlari ishga chiqsa-chi, chiqa olmaydi. Shu nazardan nima deydi? Shu masalalar ham bor. Sanoat siyosati bu ko'proq ilmiy sohalar hammasi nima qilish kerak bo'lgan yozilgan. Xizmat ko'rsatish sohasida ham qaysi sohalarni ko'proq rivojlantirish, kambag'allikni qisqartirishga yordam berish aytib o'tilgan. Qishloq xo'jaligiga oid siyosatdagi tajribalar, takliflar berilgan. Yangi qishloq uchun harakat loyihasi mana Koreyada bo'lgan, Xitoyda bo'lgan, o'sha yerda taqsimlash masalalariga oid xabarlarimiz bor. Endi Xitoyda oxirgi 40 yilda kambag'allik to'liq tugatildi va uning asosida o'sha qishloq hududida yashaydigan 850 million kishini kambag'allikdan olib chiqish asosi bo'ldi. Bu yerda yer kam, aholi ko'p. Ular shu yer islohoti, qishloq xo'jaligidagi innovatsiyalar, boshqaruv nuqtai nazaridan ko'plab islohotlar olib borish natijasida o'sha bu kambag'allikni yengib o'tdi. Bu bo'yicha ham batafsil gaplashamiz. Qishloq xo'jaligi bo'yicha mavzuimiz hamon bor edi, hozir islomiy ham qarab olishim kerak. Qisqachasi ijtimoiy himoya bor, ta'lim bor, ishsizlikni kamaytirish bor, tadbirkorlikni rivojlantirish bor, sog'liq. Sog'liq, ya'ni tadbirkorlik ichida qishloq xo'jaligini ko'rib o'tsak bo'ladi. Ozgina anaqa izoh nima qilsam bo'ladi? Ha, albatta. Xususiy maktablar to'g'risida gapirdingiz. Bitta qaror chiqdi 17-yilda, 18-yilda o'sha xususiy nodavlat o'quv tashkilotlarni rivojlantirish bo'yicha bitta yozilganki, prezident qarorida masalan 5 yilgacha mana shu sohani rivojlantirish uchun kim ochmoqchi bo'lsa hamma soliqlardan va chet eldan o'sha avtobusni olib keladimi, shu maktablarni jihozlash uchun bojxona to'lovlaridan ozod deb belgilangan edi. Lekin umumiy o'quvchilar sonidan 10%gacha o'sha kam ta'minlangan oilalar, farzandlari yoki nogironligi bor shaxslarning yoki nogiron bolalar o'qishi ta'minlansin deb yozilgan edi va bizning jamiyatimizga o'sha nogiron ota-ona, nogironligi bor ota-onalar bolalarini shunaqa joylarga joylashtiramiz deb murojaat qilishardi. Men o'zim olib borganman, 15tasini joylashtirganman. Lekin shu maktab bog'chalariga borsangiz, xususiylarga endi bir maktablar o'sha payt 2,5 million, 3 million bo'lganda, hozir mana endi bu yildan ularni soliqdan ozod qilishdi, 3 milliongacha ota-onalarni i bog'chalar 1,5 million, 1 million 800 oyigada endi. Olib borganimda hech qanday olgisi kelmaydi ular bunaqa bolalar. Lekin mana shu imtiyozlardan foydalanishadi, lekin soliq imtiyozlaridan. Soliq imtiyozlaridan foydalanishadi, lekin bunaqa bolalarni olgisi kelmaydi. Ya'ni savolingizga tushundim Oybek aka. Bu ular kerakda ularni 10 yil o'qitish kerak. Men aytmoqchiman, ularni nazorat qiladigan bir jamoatchilik nazorati yo'lga qo'yilmaydi. Yoki umuman bizda mana o'sha maktabgacha ta'lim vazirligiga zapros beruvdik. Yoki o'sha xalq ta'lim vazirligiga zapros berib, bizda unaqa ma'lumotlar yo'q deydi. Masalan, xususiy maktablarda qancha, nech foiz shunaqalar o'qiydi, kam ta'minlangan oilalardan unaqa ma'lumot yo'q deydi. Ya'ni qaror chiqadi, lekin nazorat yo'q. Va bu yerga men qo'shilmayman. Men birinchidan xususiy maktablar to'g'risida gapirmadim. Xususiy
bahçeler doğrusu yaplaştık. O bitimi bo'ladi. Davlat xususiy sherikligi asosida ochilgan bog'chalarda 25% majburiyati bor. U 25% kontingentda bolalarni tuman maktabgacha ta'lim bo'limi ta'minlab beradi. Lekin shu paytgacha men xususiy maktablarda davlat xususiy sherikligi bitimi tuzilganligi va unda xususiy sherikda aytaylik majburiyati borligi to'g'risida men eshitmagan ekanman. Ya oldin bu xususiy davlat sherikchiligi keng ochildi, ulardan keng ochildi. 1 yilmi, 3 yil bo'ldi ko'p bilan. A u 17-yil. Bir hujjatlarni ko'taraylik, hujjatlarni ko'raylik. Ya men uni ishlaganimda 37, 39 sonli, 33, 31 sonli prezident qarorlari bor. Men bu yerda faqat dasturlar tasdiqlangan. Ha, men aytmoqchimanki, xususiy maktablar birinchi chiqdi, o'sha chunki bizda atiga 0.4% gina umuman 10 mingta maktab bo'lsa agar 40 tagina maktab bor edi, xususiy maktab. Buni keyin yana rivojlantirish uchun o'sha qarorlar chiqdi. Lekin men aytmoqchimanki, nazorat yo'q-da. Nazorat yo'qligi uchun balki unaqa qo'yilmagandir talab. Keyin o'sha davlat ijtimoiy sherikchilik chiqdi, keyin ularda majburiyat bo'ldi, o'sha 25% siz aytgandek. Maktabgacha ta'lim tizimida bor 25%, lekin xalq ta'lim tizimida bo'lmaydi. Ha, yo'q, men ularni bilaman, chunki o'zim borib joylashtirganman shularni. Birontasi chunki ular o'ylaydi, hozir olsam 5 yildan imtiyoz tugasa, men uni 10 yil o'qitishim kerak. Masalan, 1-chi sinfga olib borsangiz, 10 yil o'qitishim kerakmi? Endi birovni bolasini qancha puldan qolaman degan nima? Uni bilmadim, u baribir pullik o'qitadimi, bepul o'qitadimi, ota-ona bilan shartnoma qiladi-da. Shartnomada hamma narsa. Hattoki bunaqa savollar ham paydo bo'ldi, endi o'sha aytmoqchimanki, ota-ona soliq to'lash kerak. Masalan, 3 millionga davlat o'sha xususiy maktab unga agar bepul bolasini o'qitayotgan bo'lsa, u o'shanda 12% soliq to'lash kerak. Men aytayotganimga siz ozod etiladi. Yo'q, hozir u chiqdi. Hozir men aytaman, siz bepul unga xizmat ko'rsatayotgan bo'lsangiz, qanaqasiga bepuldan 12% soliq to'lash kerak. Yo'q, aniqlashtirish kerak, hech qachon u daromad emas, xarajat soliqqa tortilmaydi. Ha, ular mana shunaqa yuristni bitta katta bir maktabda bir 1000 ta bola o'qiydigan maktab yuristi bizga shunaqa savol berdi. Men aytdim, to'g'ri. Qanaqasiga siz bepul xizmat ko'rsatayotgan bo'lsangiz, qanaqa soliq to'laydi u? Yuristlarni ham o'zi. Asos yo'q. Ha. Yoki masalan yana bitta nima qilmoqchi edim, mana bizda o'sha xususiy tibbiyot klinikalarini sohasini rivojlantirish bo'yicha o'sha qaror chiqdi, prezident qarori. U yerda ham xuddi shunaqa, hamma 5 yilga soliq imtiyozlaridan, bojxona to'lovlaridan ozod, lekin 25% gacha nogironligi bor shaxslarga, kam ta'minlanganlarga skidkalar ko'rsatish. U ham hech qanaqa nazorat yo'q, masalan. Yaqinda mana shu monitoring o'tkazdim Toshkent shahrida 10 ta eng katta yirik xususiy tibbiyot muassasalarini tekshirdik. Bittasi hattoki ma'lumot ham bergisi kelmaydi. Unga farqi yo'q. Jamoatchilik nazorat keldim, boshqasimi? Krutoy endi bir tibbiyot muassasasi. Yo'q, biz sizlarga unaqa ma'lumotlarni ham taqdim etmaymiz deb tashqaridagi javob beradiganlar ham bormi? A bizada jamoatchilik nazorat to'g'risida qonun bor, masalan, 18-chi chiqqan. Ularga farqi yo'q. Men aytmoqchiman, nazorat yo'q deb bizda nazorat. Endi katta rahmat, boshqalarni ham vaqtini olib o'tirmaylik. 1.5 soatdan oshib ketdi. Men hozir Lola opaga bugungi materiallarni beraman va keyingi haftaga agar sizlar Lola opa orqali menga savollarni berishlaringiz mumkin, takliflaringizni shu mavzuda gaplashishimiz mumkin. Menga yana savollar bo'lsa, savollarga javob beraman. Bugungi mavzu bo'yicha keyingi darslarda yana qanaqa savollaringlar bor, nima to'g'risida ko'proq gaplashishni istasanglar, buni o'sha Telegram guruhimizga yoki menga yozsanglar, men Muhsinjonga berib qo'yaman, hamda nima deydi, o'zingizlarni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Vasila opa, marhamat. Katta rahmat ma'lumotlar uchun. Nima desam ekan, iqtisodiy masalalar to'g'risi, ayniqsa nima deydi, benefitsiarlarimiz ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi vakillari bo'lgani uchun ham bu har doim qiziq bo'lib kelgan. Shaxsan o'zim ham ularni quruq qo'l bilan qaytarmaslik uchun ham qarorlarni o'sha tegishli o'zgartirilgan, hozir mana ayollar daftari bo'yicha 145-son prezident qarori bo'yicha, voy kechirasiz, Vazirlar Mahkamasi qarori bo'yicha juda ham ko'plab savollar bor-da. Siz aytgandek o'sha daftarga kiritilganlarga nimagadir MyGo
uzdan kam ta'minlanganlik to'g'risida spravka berilmayotganligi bo'yicha ham juda ham ko'p murojaatlar kelib tushyapti. U yagona darchaga borsa, ularni shaxsiy kabinetiga kirishga operatorlar haqqimiz yo'q deyshadi. Unga ularni 100% haqqi bor. MyGo'da shaxsiy kabinetinga kirmayman deyishga operatorlarning haqqi bor. Bularni o'zlari hali MyGo nimaligini bilmaydi, elektron pochta nimaligini bilmaydigan fuqarolar borda, lekin daftarda turding degani bu sen уже kam ta'minlangansan yoki mana xosus aytgandek maktabgacha ta'lim tashkilotiga yoki umumta'lim muassasalariga elementarni kitob daftar ijarasidan ozod qilish uchun har oylik ota-onalar badal to'lovidan ozod qilish uchun ham mudiralar maktab direktori ana o'sha kam ta'minlangan degan spravkani olib kel deb juda ham sarson qilishyapti-da. Vaholanki u o'sha integratsiyalangan yagona ijtimoiy reyestr, po-moyimda. Yagona ijtimoiy reyestr orqali olishligi belgilab ham qo'yilgan. Mana shu narsada bizda juda ham shaxsan o'zimda ko'p murojaatlar kezi kelganda to'g'risi telefon raqamingizga SMS boryapti opa deb o'zim ularga MyGo'da ana qochib berayotgan paytlarim bo'lyapti. Shaxsiy kabinet, chunki boshqachasiga iloji yo'q. Aytganday huquqiy savodxonlik ham yetishmaydi. Bir xil onalarda даже knopkali telefon ham yo'q. Mana hozir aytgan temada bir yaxshi bir loyiha qilsa bo'lar ekan. Aholini o'sha moliyaviy savodxonligi, kam ta'minlangan aholining moliyaviy savodxonligini kuchaytirish bo'yicha bir yaxshi loyiha qilsa bo'lar ekan. Uni menimcha Moliya vazirligini o'zi ham qo'llab-quvvatlasa kerak, ya'ni bu aholini savodxonligini oshirish uchun. Fikrimni bildirmoqchi edim, uzr. Mana hozir mana shu davrga kelib hamma narsalarni onlayn bo'lib ketdi. Masalan, ishga kirmoqchi bo'lsangiz onlayn, boshqa qanaqa bo'yagida ro'yxatga kirmoqchi bo'lsangiz onlayn. Lekin qishloqlarda hozir mana qo'y aytib o'tgandek, hattoki oddiy pul telefoni yo'q odamlarda. Masalan, bu onlayn mana bu elektron tizimda kimga qaratilgan? Aslida aholiga qaratilgan bo'lish kerak. Lekin aholini bunday umuman qaraganingizda kompyuter savodxonligi bir 70% aholida kompyuter savodxonligi yo'q. Qanaqa qilib ular kiradi bu narsani? Tushunarli. Tahlil qilinadi bu bo'yicha tizim qilingan mana hokim yordamchilariga juda ko'p vakolatlar berilgan. Hokim yordamchisidan tashqari xotin-qizlar yetakchisi, yoshlar yetakchisi ham bor mahallada, to'g'rimi? Ularning har birtasi uch planshetiga ham bor. To'g'ri. O'zbekistonda 35 million aholi bo'lsa, 30 millioniga hali internet yetib borgan. Endi qolgan 5 uzoq hududlar, tog'li hududlar ungacha ham yetib borish bo'yicha dasturlar qabul qilingan, pullar ajratilgan. Hattoki mana Starlink degan programma bor, kompaniya bor, u Sputnikdan ulab beradi, oyiga 99 dollar maktablarni shunaqa internet bilan, Sputnik interneti bilan ta'minlash bo'yicha muzokaralar ketyapti. O'sha axborot vaziri Amerikaga ham borib keldi. Ko'rgan bo'lsanglar, o'sha Elon Musk degan dunyodagi eng boy odam, o'sha xo'jayini, o'sha bilan ham shunaqa ishlar ham hali rejalashtirilgan. Endi to'g'ri odamlarda o'quvi yo'q hali, nimadir, ko'nikmasi yo'q. Lekin menimcha raqamlashtirilgani ma'qul. Lekin raqamlashtirilgan degani qolgan an'anaviy turi ham ishlab turish kerak-da. Shu pochta orqali bo'ladimi, nimadir, moliya bo'limlari orqali bo'ladimi? U ham hali bekor qilingan yo'q. Eskichasi ham ishlab turibdi, yangichasi ham joriy qilingan. Muhsin aka, gap boshlaganingizda shu o'rni kelganda so'rab oling. Planshet hammasi internetga ulanib, mana bu gaishtiklarni planshetiga o'xshagan to'g'ridan-to'g'ri nimasini ko'rsatadiganmi? Shu to'g'risida ham ma'lumot berilsa bo'ladimi? Endi ularning bazasi endi shakllanyapti. U yerda gaishtiklarning bazasi yo'q. Gaishtiklarning bazasiga o'zingizni mashinangizni, o'zingizni tex pasportingiz raqamini qo'ysangiz, o'zi kelib chiqadi, lekin hokim yordamchilarining bazasida gaishtiklarning bazasi yo'q. Yo'q, men misol tariqasida aytdim. Sekin-sekin u baza bo'ladi va baza nima juda ko'p savollarga javob berishga imkon yaratiladi. Masalan, aytaylik, men o'zim shu bo'yicha ozroq shug'ullandim. Angliyada aytaylik, uzoq muddat 40 yil ma'lum bir xonadonni oila a'zolari kuzatib borilgan. Aytaylik,
Şu bola bahçeden başlayıp mektepke vardı. Mektepte neçi bal aldı ki? İnsi kirdi. İnsi neçi, hangi bahalı okudu ki? İşke işledi. İşte hangi aylık aldı? Nema kasb egesi buldu. Ve bahçe bilen o şey keyingi katta yoshdagi umr davomiyligi o'rtasida bog'liqliklar, mana shunaqa tadqiqotlar kelib chiqadi. Yoki masalan, yoshligida nimadir kasal bo'ldi, aytaylik qizamiq chiqardi, sariq kasal bo'ldi. Keyinchalik uni masalan, jismoniy nimalariga qanchalik ta'sir qildi, o'qishiga qanday ta'sir qildi, og'irligiga, bo'yiga, vazniga. Umuman mana shunaqa uzoq muddatli tadqiqotlar, longitud tadqiqotlari deyiladi, butun dunyoda endi hamma joyda ham o'tkazilgan, juda qimmat. Mana shuni rejalashtirganmiz, sekin-sekin o'sha aholini o'ziga xos xususiyatlarini va asosiy o'zimiz keltirib chiqarayotgan muammolarni o'rganishimiz kerak-da. Kambag'allik ko'pincha o'zimiz keltirib chiqaramiz, o'zimiz shu qopqonga tushamiz, o'zimiz qiynalib shundan chiqamiz deb harakat qilamiz-da. Agar shu faktorni agar kamaytiradigan bo'lsak, tashqi omillar ham yetarli. Urush bo'lishi mumkin, ekologiya buzilishi mumkin. Boshqa katta davlatlar urushib qimmatchilik bo'lishi mumkin, u tomoni ham bor, lekin 80% muammo o'zimizda. O'zimiz to'g'ri qaror qabul qilmaymiz-da, keyin bu muammolar bizga yana ko'plab muammolarni keltirib chiqaraveradi. Shuni endi planshetda har oy xonadonlarga kiradida, o'zgarishlarni yozib boraveradi. Aytaylik, xonadonni boshlig'ini davlinasi oshdi. U nima dori sotib oldi? U dori kimga qanchalik ta'sir qildi? Mana xabarlarda bu tibbiyotda ham to'liq raqamlashtirilyapti. Har bir doktorda nima dori belgilanganligi endi bazaga qo'shiladi. Va uni keyin agar zarari bo'lsa, o'sha noto'g'ri belgilagan dorisi bo'lsa, u javobgarlikka tortiladi. Mana shunaqa nuqtai nazardan mana shu bazalar hali shakllantirilsa, juda ko'p savollarga javob topamiz. Yana savollar bor? Rahmat ma'lumotlar uchun. O'zimga bo'lgan ko'plab foydali ma'lumotlarni oldim. Sizga ham rahmat. Agar ruxsat bersanglar, bugungi mashg'ulotimizni tugatsak, men ham o'zim juda ko'p yangi narsalarni mana eshitdim va sizlar bilan hamkorlik qilishdan juda xursandman. O'ylashimcha bu ma'ruzalar bir tomonlama bo'lmaydi. Menga ham foydali bo'ladi, sizlarga ham foydali va kelajakda o'zining mevasini ham beradigan bir yaxshi-yaxshi ilmiy ishlar, yangi takliflar ishlab chiqishiga yordam beradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Rahmat Muhsinjon sizga. Bitta nima savolim bor edi. Siz boshidan ikkita jurnal ko'rsatdingiz. Bu nima iqtisodiy? Bu jurnal bo'yicha hamma ma'lumot berib o'taman. Bu Review.uz saytida qo'yib beriladi, rus, o'zbek tillarida va Review.uz uchta tilda Telegram kanali ham bor. Eng qiziq ma'lumotlarni olib tursangiz bo'ladi, lekin bu asosan iqtisodiy sohaga bag'ishlangan ma'lumotlar. Rahmat. Unda hamma ishtirokchilarga ham rahmat. Kattakon bugun vaqtingizni ayamay bugungi webinarga qo'shilganingiz uchun keyingi webinarlarda ham qatnashasizlar deb umid qilamiz. Hammangizga rahmat. Yaxshi dam olinglar.